Mening ismim Akbar, bu yil 9 yosh. Men hozir sizlarga vatan demaydigan she'rini o'qib beraman. Vatan dema, vatan dema, vatan uchun o'larmisan? Onun uchun parvondan kuyarmisan? Yuragimda o't bor dema, tikan aro. Mehnat bilan bir dasta gul uzarmisan? So'zing yolg'on, o'zing yolg'on, ishqim pichak. Vatan uchun tortib jiyan kularmisan? Demak, inak emas nechun tug'ilganim. O vatanni dil ko'zingda ko'rarmisan? Nakimiti bu hayotning erkin uchun. Qahritonda qo'lat kirib uzarmisan? Yolg'on deyman dengizlarga chimirsanmi? Vatan uchun tosh qo'rsimi suzarmisan? Rahmat.